Bundan buyon Milliy gvardiya xodimiga qarshilik ko'rsatganlar jarimaga tortiladi yoki qamaladi. O'zbekistonning ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga bu haqda 2 yangi modda kiritildi. Milliy gvardiya xodimiga hujjat ko'rsatmasangiz yoki transport vositasini to'xtatmasangiz, 2 bazaviy hisob miqdoricha jarimaga tortilasiz. Huquq buzarlik takroran sodir etilganda esa sizni 15 sutkalik ma'muriy qamoq kutadi. Bundan avval Milliy gvardiyaga tergov va tergovgacha surishtiruv o'tkazish vakolatlari berilgandi. Tahlilchilar Milliy gvardiya vakolatlari borgan sari kengayib borayotganiga e'tibor qaratadilar. Oxirgi 2 yilda Milliy gvardiya va prezident xavfsizlik xizmatining mavqei kuchaydi. Milliy gvardiya davlat xavfsizlik xizmatiga taqqoslanadigan vakolatlarni qo'lga kiritdi. Xususan, tezkor tergov ishlarini olib borish, gumondorlarni hibsga olish va ularni tergov hibsxonalarida saqlash. Jamoatchilik orasida O'zbekistonda o'sha Milliy gvardiya deb nomlangan huquq muhofaza qilish idorasini o'sha yarim harbiylashgan, yarim o'sha oddiy haligi militsiya vazifasini bajaradigan o'sha tashkilotni vakolatlari kengayib borayotgani haqida mana gap so'zlar chiqyapti va bu gap so'zlarda haqiqatdan jon bor. Masalan aytaylik, biz juda yaxshi bilamiz, keyingi yillarda o'sha Ichki ishlar vazirligini, Davlat xavfsizlik xizmatini bir ayrim vakolatlari, ayrim idoralari, uning ayrim bir boshqarmalari o'sha Milliy gvardiyaga o'tkazildi va gap so'zlardan, matbuotdagi chiqishlardan bilishimiz mumkinki, bu tuzilmaga nisbatan prezident Shavkat Mirziyoyevni ishonchi katta va bu endi albatta qanchalik o'zini masalan xalq orasida oqlaydi yoki oqlamaydi, bu boshqa masala, endi uni yaqin kelajakda ko'ramiz. Chunki militsiya deyarli o'zbek xalqini o'rtasida, o'zbek millatini ichida deyarli o'zini bir haligi oqlamagan tizimlardan bittasi deyish mumkin. Chunki militsiya haqida jamoatchilik fikri, ijtimoiy o'sha fikrlar unchalik yaxshi emas. Endi ikkinchi tomondan aytaylik, o'sha himoya qilish idoralari o'rtasidagi yuzaga kelgan disbalansni tiklash nuqtai nazaridan Milliy gvardiyani faoliyati kengayotgan bo'lishi mumkin. Masalan aytaylik, yaqin o'tmishda Ichki ishlar vazirligi, Davlat xavfsizlik xizmati va boshqa idoralarni aytaylik vakolatlari juda haddan tashqari kengaytirib, bu vakolatlar qisqartirilib o'ziga xos bir balansga olib kelinyapti deyish mumkin. Demak, bizda hozir himoya qilish idoralarini safi bir nechtaga kengaydi. Masalan o'tgan yildan boshlab o'sha Adliya vazirligiga himoya qilish idorasi maqomini, huquqiy maqomini berilishi yoki bo'lmasa o'sha boshqana qo'mita, davlat boshqana qo'mitasini va soliq qo'mitalarini nufuzlarini ham kengayganligini, bu o'sha muhofaza qilish idoralari o'rtasidagi o'sha disbalansni yo'qotish, bironta bir o'sha vazirlikka ko'proq afzalliklar va vakolatlar berish tendensiyasi qisqartirish yo'lidagi to'g'ri qadam deb men hisoblardim. Avvalroq Milliy gvardiya korrupsiyadan shikoyat qilgan xodimini yolg'on axborot berganlikda ayblagandi. BBC bilan suhbatda xodimning o'zi buni qat'iyan rad etdi. Men kimga kechirim so'ramadim, masalan asoslar berarmadim deyaptilarim. Hammasi asosi bilan, fakti bilan turibdi dedim. Faqat ichki xizmat tekshiruvini o'zlaring qo'yinglar. Agar yetolmasalar, qordachini maslahat beraman dedim. Qamalmasdan. O'zbekistonda rejimni isloq qilish, uni qonuniy qilish, huquqiy qilish, adolatga asoslangan, haqqiy erkinliklarga asoslangan bir konstitutsiyaviy nizomiy bir rejim o'rtaga chiqarish kerak. Bu bilan xalqning ham demak faolligi oshgan bo'ladi, xalq erkinlikni, adolatni, huquqni, qonunni tushungan bo'ladi. Buning misoli mana 2016-yilda 15-iyulda Turkiyada davlat to'ntarishiga urinish bo'lgan paytda xalq o'zini ham, davlatni ham, demak qonunni ham, hammasini himoya qildi. Shuning uchun oldin xalqni demak shunday o'zini himoya qiladigan shuurga, qobiliyatga, mana shunday kuchga olib kelish kerak. Shunda bunday Milliy gvardiya yoki shunga o'xshagan narsalarni demak tuzib, keraksiz xarajatlar qilib yoki bo'lmasa jamiyatni tushunmaydiganlarga, tushunmaydigan ahvolga olib kelishga demak hojat qolmaydi. Men shunday deb o'ylayman. BBC vakolatlarining kengayib borayotgani yuzasidan Milliy gvardiyaga murojaat qildi. Milliy gvardiya vakili ushbu masalalar o'z yuristlari tomonidan ham o'rganilayotganini aytdi.